بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، نبدا باذن الله تعالى بدراسه متن الاصول الثلاثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على رسول الله. حرمت لي شيخ مس اوزلارنا سوزلارنا hammamizga mashhur bo'lgan hojat xutbasi bilan boshladilar va boshlanishida innalhamdulillah, har bir maqtov hamd Alloh taologa bo'lsin. Undan yordam so'raymiz va gunohlarimizni kechirim so'raymiz. Alloh taolo kimni to'g'ri yo'lga boshlasa, uni adashtirguvchi yo'q, va kimni to'g'ri yo'lga boshlasa, uni adashtirguvchi yo'q. Ya'ni hidoyat va zot Alloh qo'lida. Undan keyin guvohlik beramiz, Alloh taolodan boshqa sig'inishga, ibodat qilishga loyiq zot yo'q va Muhammad sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning xalqlar uchun yuborgan elchisi. Va undan keyin shayx aytdilarki, sizlar bilan birgalikda muborak bo'lgan bir matn, muborak bir matn, salastil usul, ya'ni uch asos degan bir matn haqida so'z yuritamiz va mana shu matnni birgalikda o'rganamiz dedilar. Qabla an nabda mas'al an أشياء خمسة، أسئلة خمسة. وابو متن أورجانشتن عالدن بيش سؤال بار، معناه شو بيش سؤال كي جاب بيرو تامز، وابو بيش سؤال وش متن بلن باقلي بقلي وشين. لماذا ندرس التوحيد؟ برين سؤال نمو وشين بس توحيد ديجان فن أورجانامز. ها لو سألنا سؤال وقال لماذا ندرس التوحيد؟ ما هم ده غير بر أدم بزيك سؤال بيرسه ده نمو وشين توحيد أورجانامز نما بجاب بيرش ممكن. لأنه حق الله العبيد. Çünkü bu Allah Teala'nın bandılar üstündeki hakkıdır. Hulukna lan vahid Allah. Çünkü biz aslında Allah Teala bizni şu tevhid için ve Allah Teala'nın yalnız ibadetine layık zat deb itikad qilish için bizni yaratilgan. La yaqbal Allah subhanahu wa taala ay ibada illa bit tevhid. Allah Teala her qanday ibadetni faqat tevhid asosida qabul qiladi. La yadkhulu jannata illa muwahhid. Va jannatga faqat muwahhid, ya'ni tevhid asosidagina inson kira oladi. تكثير الحسنات، تكفير السيئات، سبب لشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. جناحlarını keçirishligi va ajr savobni ko'payishligi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning loyiq bo'lishlik, bu hammasi tavhid sabab bilan bo'ladi. ثم قد يسألك سائل وأنت تمشي مثلاً، يقول أنت مسلم. Va har bir holatda shunday holat bo'lishi mumkinki, sizdan bir odam so'rab qolishi mumkin. Vaholan ko'chada bo'lishi mumkin. Sizdan musulmonmisiz desa, siz qanday qilib javob berishingiz mumkin edi? Muvahhid. Va sizdan so'rab qolishi mumkin. Siz muvahhidmisiz, ya'ni tavhidga ishonasizmi desa? Taqola na'am, ana muvahhid. Siz ma huwa at-tawhid? Siz javob berasizki, ha muvahhidman. Lekin yana sizga savol beradiki, qani siz muvahhid bo'lsangiz, tavhidga ishonsangiz, tavhid nimaligini menga tushuntirib beringchi desa, nima deysiz? Idza arafta at-tawhid ma'nahu annaka muvahhid, va idza lam ta'rif at-tawhid يعني معناه انه عندما يقول انه موحد هذا كذب. اگر توحيد معناسını yaxşı düşünsəniz və yaxşı doğruunu sualiga doğru cavab vergan bolsanız, demək siz təvhiddi bilgan bolasınız. Əgər siz təvhidə noğru cavab vergan bolsanız, demək siz təvhiddi bilməyən bolasınız. Thumma qad yasalak yaqul hal anta mushrik? Və sizdən sorab qalışı mümkün. Siz müşrikmisiz? Yəni şirkə iman gətirganmısınız deyişi mümkün. تقول لا اعوذ بالله انا لست بمشرك siz aytasizki a'uzu billah Alloh saqlasin qanday qilib men mushrik bo'lishim mumkin yaqul tayyib ma huwa ash-shirk sizda sizga shunda savol qo'yadiki agar mushrik bo'lmasangiz unda aytib bering shirk nimaligini menga idza kunt la ta'rif ash-shirk fala'allak waqi' fi ash-shirk al-akbar anta la tadri agar shirkni bilmasangiz balkim siz katta shirk qilayotgandirsiz islom millatdan ya'ni islom dinidan chiqarib yuboradigan katta shirkni balkim qilib turgandirsiz. Idan ahammal ulum va aujibal vajibat huwa ilm at-tauhid. Shuning uchun eng muhim bo'lgan fan, eng muhim bo'lgan ilm bu tauhid ilmini o'rganishlikdir. Na'am, hadha as-su'al al-awwal, limadha nadrus at-tauhid? Mana bu birinchi savolga javob bo'ldi. Nima uchun biz tauhid fanini o'rganamiz? As-su'al ath-thani, limadha nadrus matn al-usul ath-thalath? Ikkinchi savol shunday bo'ladiki, nima uchun aynan shu usul ath-thalatha uch asos, uch asl degan matnni shu kitobni, muayyan bir kitobni o'rganishimiz zarur. Boshqasi o'rgansak bo'lmaydimi?
لأننا طلاب، والطالب لابد أن يرجع إلى النهج والطريق الذي خط لنا العلماء حتى نصل إلى ما وصل إليه العلماء. Cevap şunda buradı ki bu kitabını aynen şu kitabını örgenişine sebep çünkü ulamalar bana şu kitabını örgenirler. Tavhid fanını örgenetkilerinde birinci kitap bana şundan bu sınıfı bizge tavsiye kılışken. Ve biz talibi ilim yani ilim izlegi uçlar, alimler bizge giren vasiyetki amel kıptırıp şu kitaptan başlasınız gerek. Naam. Es-sual el-thalif. Ma hiya el-usul el-thalatha bi-ihtisar? Hiya es-ilet el-qabr. El-eşya leti tüsel anha fi qabrik. Şimdi ikinci sual. Üçüncü sual, eğer bizge şunday sual koyulsa ki usul-i salas yani üç asas değil yaptı, üç asıl değil yaptı. Bu üç asıl, üç asasının manasını bize bu her bir insanga kabirde beriladigan üç sual. Mana şu hakkıda buladı. Ve mana şunga cevap qanday bo'lish kerak, şu hakkıda buladı. Ma hiya semara, ma fayda min ed-dirasa? Eğer bu matnni o'rgansak, bizge qanday fayda bo'lishi mümkün? Bunun samarası qanday bo'ladi? الفائده اننا اذا تعلمنا الاصول الثلاثه فايدهسi va samarasi shunda bo'ladiki agar bu matnni biz yaxshilab o'rgansak thumma amilna biha va shu ilm asosida amal qilgan bo'lsak thumma da'awna ilayha va shu narsaga shu ilmga da'vat qilgan bo'lsak va sabarna ala ilm wal amal wad da'wa bi idhnillah najib ala sat al qabr va ilm olib shunga amal qilib va shunga sabr qilganimizdan keyin Allah'ın izniyle kabirde mana şu üçte savolga doğru cevap verilemiz. Naam. El-sual el-khamis. Ma huwa muhtawa hadha el-metn aw fahrasat hadha el-metn? 5-inci savol shundaki, keyingi savol bu kitob, ya'ni bu metn nimadan iborat? Nima haqida gaplashadi? Ya'ni bunday aytganimizda bu kitob ichida qanday mavzular yoritiladi va bu kitobning mundarijasi qanday? Yahtawi hadha el-metn ala aqsam khamsa. Bu kitobni 5 qismga bo'lsak bo'ladi. 5 mavzu haqida gapiradi bu kitob. Al-qism al-awwal al-masail al-arba. Birinchi qismda 4 masala haqida gapiriladi. Al-qism al-thani al-masail al-thalatha. Ikkinchi qismda 3 masala haqida gapiriladi. Va al-qism al-thalith limadha nadrus at-tauhid. 3-chi qismida nima uchun tauhidni o'rganamiz degan savolga javob izlaymiz. Al-qism al-rabi' sharh al-usul al-thalatha. 4-chi qismida shu 3 asosini, 3 aslini sharhi o'rganiladi. Al-khamis al-khatima. 5-chi bu xotimadir, ya'ni kitobni yakunidir. Al-qism al-awwal masail al-arba' surat al-asr, al-ilm wal-amal wad-da'wa was-sabr. 1-chi qismida, kitobning 1-chi qismida 4 masala haqida gapiriladi. 4 masala bu Asr surasidan olingan foydalar. Bu qaysi desa, ilm ilmga amal qilishlik va shu ilmga da'vat qilishlik va sabr qilishlik. Na'am, al-qism al-thani al-masail al-thalatha, ya'ni anwa' at-tauhid al-thalatha. Kitobning 2-chi qismida 3 masala haqida gapiriladi. 3 masala bu tauhidning 3 qismi haqida keng yoritiladi. Na'am, al-qism al-thalith limadha nadrus at-tauhid. 3-chi qism esa nima uchun tauhidni o'rganamiz degan savolga javob beradi. القسم الرابع شرح الاصول الثلاثه اسئله القبر ترنج qismida esa 3 asosni o'ziga sharh beriladi va bu asosiy mavzu va qabrda beriladigan 3 savolga javob beriladi val xotima va 5-chi qism esa kitobning xotimasidir ya'ni yakunidir vallohu Alloh yaxshiroq biladi